يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، اختصار من هذا القصيد كتاب درسنا دام الترامس وبتكن مجلسنا ده صبر موضوع سنبوش لقنا ذيك أو بتاجي موضوع بيان مظان الحاجة إلى الصبر وأن العمد لا يستغني عنه. يعني بندا صبر دان بخوجة ولا ألمس لقي حق ده. اعلم أن العبد لا يستغني عن الصبر في كل حال من الأحوال. مؤلف هيت هذيك بلينكي بندا هيك قشان صبر دان بخوجة ولا ميدا دائم صبر محتاج ولاده. وذلك أن جميع ما يلقى العبد في الدنيا لا يخلو من نوعين. چونك إنسان دنيا ده هر قنده يلقى ديگان نرسا اكتا خالتن تشارك چخميدا. برنجسي يا özünə havayı nəfsəyə muvafiq nəfsəyə düç gələdi, ya havayı nəfsəyə xilaf nəfsəyə düç gələdi. İki xil halətdən təşəri çıxmaydı. Dünyada bəndəgə nisbətən bu ləkkən nəfsə ya havayı nəfsəyə muvafiq, ya havayı nəfsəyə xilaf nəfsə buladı. Hop, birinci türü havayı nəfsəyə muvafiq nəfsə, özü xoxlagan nəfsəyə, havayı nəfsə istəgən nəfsəyə muvafiq nəfsələrə düç gəlsə, məsələn, Allah Taala tənəsini sağ qoyğan bolsa, salamat qoyğan bolsa, mal dünya birgen bu ise, abru birgen bu ise, kesratil aşira, karındaş, tanış bile şükür bu ise, ul etba'a. Mesela atbaları, izdaşları bükür bu ise, ve cemi'i melazid dünya. Ve dünyadaki koyun ki bence lezzet bugün hesaplengen nerseler. Bana bula insanın havayı nefsi ki yok adigen nersele. Muvaffak ile digen nersele bula ne hamasi. Abru, sağ salametlik, mal dünya ve hakeza. Bana şu ne Allah birgen bu ise havayı nefsi ki muvaffaq bo'lgan ne'matlarni Alloh bergan bo'lsa, mana bu ham sabrga muhtoj. Ko'pchilik kasal bo'lsagina sabrga da'vat qiladi yoki bir musibat yetsagina sabrga da'vat qilmoqchi bo'ladi-yu, aslida Alloh bergan ne'matda ham sabr qilishga muhtojmiz. Fal'abdu muhtajun ila sabri fi jami' hadhihi al-umur. Shu narsalarni hammasida inson sabrga muhtoj. Fala yarkan ilayha. Qani nima degani sabrga muhtoj degani? Shu Alloh bergan ne'matga butunlay suyanib qolmaslik kerak. Mesela mal dünya birgen bu ise, mal dünyasına suyanıp kalmasını kere. Ne bu ise, bu pulum var, o kovaramam, bu kovaramam deyip türlü dünyasına işanıp, yok Allah mensab birgen bu ise, mensab birgen işanıp, diye kovaramam, diye kovaramam deyip, mesela gahıda Allah'a suyanıp işte oranına mal dünyasına, yok şey mensab birgen suyanıp kalış mümkün, insan özü bilmeyen halette. Yani bu nerseden insan Allah verip durup, çünkü suyanmayı fakat Allah'a tevekkül kalışken sabır kere. Fela yerken ileyha, çünkü bütünle mail bu gitmesi gerek. Ve la yinhamik fit telezzudi biha. Şu Allah bergan ne'matlarni foydalanishda berilib ketmaslik kerak. Inhimak degani shunga botib qolmaslik kerak, berilib ketmaslik kerak. Ya'ni la'in hamik fit talazzuzi biha. Alloh bergan dunyodan foydalansangiz bo'ladi. Mol dunyo bo'lsin, va hokazo mansab bo'lsin, lekin berilib ketmaslik kerak. Butun asosiy hayotdagi maqsadi shu narsa bo'lib qolmaslik kerak. Aynı nimet, farağat, yaxşı yaşayış, o herkese şunu özü bu qamaslık gerek, onge birilip gitmeslik gerek. Ve yura'i haqqallahi ta'ala fi malihi bil infaq ve fi bedenihi bil ma'uneti lil halq. Ve Allah Ta'ala'nın haqqını ada kılışkara ayaksın. Mesela Allah mal dünya verdi mi? Mal dünyanın haqqını versin, zakat versin, muhtaçlarga sadaka kısın ve herkese. Şu Allah'ın bergen kimdir? Çünkü mal dünya verdi Allah Ta'ala, lakin sabır kılamaydı. Kaysı manada Allah'ın haqqını bilmeye koyadı. Üçte kişinin kıssası da, ben İsrail'in üçte kişinin kıssası da bir gün seferimde yolda kap gittim, yet olay deseyim ya bu indi haklar köp dedi, innel hukuku kethira haklar köp, o ata babadan kelleke miras o deyip, mesela kızganı yaptı. Mesela Allah Ta'ala bir de nimetten o hakkı zor, kızganı bir mek o işin bu insan. Onun hem sabır kere. Ve fi bedenihi, yani bedenideki hakkı Allah Ta'ala sağ salamet kuygen bu ise onun haqqını mı? Qoganlarga mesela yardımlaşış. Bil ma'uneti lil halq degani adamlarga yardımlaşış. Yoki Allah mansab bergan bo'lsa, şu mansabingizni zakotini mi? Birovlar mesela orasiga tushib ishini bitirib berishingiz. Gohida bir og'iz oraga tushib bersa iş bitib ketishi mumkin. Shunaqa o'rinlarda nima qilish kerak bo'ladi? Mansab, obro'si bor bo'lgan kishilar oraga tushish kerak bo'ladi. Wa mata lam yadbit nafsuhu an al-inhimak fi al-malath wa ar-rukun ilayha akhrajahu zalika ila al-batali wa al-tughyan. Qachon İnsan özünü şu nimetlerge berilip geçişten özünü tiymese, mail bu geçişten özünü tiymese,
borib-borib dimoqdorlik chegaradan chiqishga olib boradi, kibrga olib boradi. Hatto qala ba'dul arifin, hatto ba'zi ulamolar aytishganki, al-mu'minu yasiru alal bala va la yasiru alal afya illa siddiq. Ya'ni mu'min kishi musibatda sabr qila bilishi mumkin. Lekin afiyat paytida sabr qilish faqat siddiqlargagina bu nasib qiladi degan ekan. Abdurrahman ibn Auf aytadi, "Ubtulina bid-darra fa sabarna." Biz musibat bilan balolangan paytda sabr qila oldik. "Ubtulina bis-sarra fa lam nasbir." Lekin ne'mat bilan ubtalo bo'lganda, ya'ni ne'matlar bilan sinalganimizda falam nasbir sabr qila olmadik degan ekan. Va lizalika qala Allohu ta'ala, shuning uchun ham Alloh subhanahu taolo mol dunyo, ahl oila fitnasidan ogohlantirib aytadiki, "La tulhikum amwalukum va la auladukum an zikrillah." Sizlarning molingiz, farzandlaringiz Allohning zikridan chalg'itib qo'ymasin. Boshqa bir oyatda va alamu annama amwalukum va auladukum fitna, bilinglar ki sizlarning mol dunyongiz, bola chaqangiz fitnadir. "Inna min azwajikum va auladikum aduwwun lakum fahdharuhum." Yana boshqa bir oyatda albatta sizlarning ayollaringiz, farzandlaringiz orasida sizlarga dushman bo'lgani bor, fahdharuhum, ulardan ehtiyot bo'linglar. Hadisda ham nima deyilgan? Al-waladu mabxalatun majbana. Ya'ni bola mabxalatun majbana degani insonning baxil bo'lishiga, qo'rqoq bo'lishiga sabab bo'ladi. Farzand ko'p bo'lgandan keyin Alloh dunyo ham berishi mumkin-da, endi dunyoni Allohning haqqini berishga kelgan paytda o'zingni bolalaring bor, o'zingga kerak bo'ladi, hozir buni berib yuborsang bolalaring muhtoj bo'lib qoladi deb bolalarini deb baxillik qilib bermay qo'yadi Allohning haqqini. Yoki jihodga ketish kerak bo'lib qolsa, masalan, majbana degani shu bolalarni tashab ketolmay qoladi. Ha desa, bola men ketib qolsam, mabodo o'lib ketsam, bolalarimga kim qaraydi deb insonni qo'rqoq bo'lib qolishiga sabab bo'lib qoladi va hokazo. Bu ham aslida ne'mat bu. Mol dunyo, bola chaqa bu Alloh bergan bir ne'mat, lekin mana bu sinov. Xuddi musibat sinov bo'lgandek, shukrini ado qila biladimi, shu ne'matlarni haqqini ado qila biladimi, yo'qmi? Bu ham bir sinov. Farrajulu kullu rajuli man yasbiru alal afya. Demak, haqiqiy komil kishi afiyat paytida sabr qila biladigan kishi. Va hada sabru muttasilun bishukr. Bu turdagi sabr shukrga aloqasi bor. Go'yoki o'sha ne'matga shukr qilish bilan sabr qilinadi. Bu tur ne'matga sabr qilish, shukr qilish bilan bo'ladi. Fala yatimu illa bil qiyam bi haqqi shukr. Ya'ni shukrni ado qila olsangiz, Alloh bergan ne'matni shukrni ado qila olsangiz, sabr qilgan bo'lasiz. Va inna ma kana sabru ala sarra'i shadidan. Nima uchun ne'mat paytida sabr qilish qiyin bo'ladi? Li'annahu maqrunun bil qudra. Chunki inson qodirda. Ya'ni qilaman desa qila oladi. Shu qila olaman deb o'zini tiyish qiyinroq bo'ladi. Va al-ja'i'u 'inda ghaibati at-ta'am aqdaru 'ala as-sabri minhu 'inda huduri at-ta'am al-ladhiz yat. Ya'ni hozir och kishi taom yo'q paytida sabr qila olishga qodirroq bo'ladi. Shirin, lazzatli taom kelgan paytda, bor paytda biro o'zini tiyishdan ko'ra. Taom yo'qda och kishi ochlikka sabr qilish oson bo'ladi. Lekin bor bo'lib turib o'zini tiya bilish, mana bu undan ham qiyinroq. Bor bo'lib turib o'zini tiya bilish. Shuning uchun qanchalar dieta qilaman deb boshlaydi, uzib qo'yaveradi. Uzib qo'yaveradi, yana yeb qo'yaveradi, nafsi g'olib keladi. Nima desa, chunki doim pishirib kelib, oldi bolalar yeyapti, boshqa yeyapti, yoki mehmonga borsa unisi yeyapti, boshqa yeyapti dedi. Chunki bor narsadan tiyish o'zini qiyin bo'ladi. Yo'qga sabr qilish oson, lekin bor bo'lib turib o'zini tiyish bu yana qiyinroq bo'ladi. النوع الثاني كنش ترم المخالف للهواديات وهو ثلاثة أقسام عند كنش ترم حواي نفس خلاف بجان نرسلر يعني الله تعالى بندس كبيرة ديجان نرسس يا حواي نفس جا يقعد ديجان موافق بولا ديجان نرسلر ديك وش نام إنسان صبر قلش كده كده بعدك إكنس خوب حواي نفس جا يقمة ديجان خالات لربوسة شيء ويام صبر جا مختاج بنو زي يدخل بولاده برينس طاعات إبادات لر يعني طاعات إبادات لر banda toat ibodatlarni bajarish uchun ham sabrga muhtoj. Chunki nafs tabiatiga qo'yib bersangiz, ibodat qilgisi kelmaydi. Erinadi, erinchoqligi bor, boshqasi bor. Endi bu iymonning zaifligidan. Aslida o'ziga qo'yib bersangiz qilgisi kelmaydi. Mana shu joyda sabrga nima inson muhtoj. Summa minal ibadat ma yukrahu bi sababil kasali kassora. Ba'zi ibodatlar eringanligi sababli mashaqqat tuyuladi. Masalan namoz. Namozga o'xshash aytganimizdek, ayniqsa bomdod namozi mana uncha odam masalan uyqusini tiyolmaydi, sabr qilib turolmaydi. Va min hamma yukrohu bi sababil buxl. Ba'zi ibodatlar bor, tabiatan uni xohlamaydi. Nimaga desangiz, baxilligi sababli. Hozir bersam zakotga o'xshash deyapti. Zakot nima uchun yoqtirmaydi? Bunday molini olib chiqarish qiyin emas. Lekin u shu baxilligi sababli bergisi kelmaydi. Ya'ni zakot ibodatini o'zida bir qiyinchilik yo'q ado qilishda. Ado qilishda bir qiyinchilik yo'q bo'lgan bilan
u ham sabrga muhtoj. Va minha ma yukrahu bi sababihima jami'an. Baxillik sababli inson yoqtirmaydigan ibodatlar bor, haj bilan jihodga o'xshash. Ya'ni hajda ham pul sarflash kerak. Hajga borib kelsa ham haj amallarining o'zida mashaqqat bor. Shu sababli ba'zilar gohida nima? U narsani qiyin sanab, erinib, masalan, qilmaslik mumkin, ham pulim ketadi deydi, ham qiynalishi bor va hokazo. Bunan sana hammasini yengib o'tish uchun sabr kerak. Va yahtajul muti' ila sabri ala ta'atihi fi thalathati ahval. Endi Alloh taolaga itoat qiluvchi 3ta holatda sabrga muhtoj. Hozir ibodat qilish uchun ham sabr kerak dedik. Va ibodat qaysi paytida desak, 3ta holatida sabrga muhtoj bo'ladi. Birinchisi ibodat qilishdan oldin, ibodat qilish asnosida va ibodat qilgandan keyin ham sabrga muhtoj inson. Ibodatdan oldin niyatni to'g'irlash kerak. Ixlos, biron bir riyo aralashdimi, aralashmadimi? Shu haj masalasini olib qarasangiz, ayrim insonlar nima uchun boradi? Ko'pchilik boryapti, men ham bir borib kelay. Hamma ko'rib kelyapti, bitta men qoldim. Jo'ralarim hammasi borib ketdi, men bormadim degan bir nima bilan borib keladi. Demak, birinchi bo'lib niyatni to'g'irlash, bu ham sabrga muhtoj. Va halun fi nafsil ibada. Gohida birovlarning oldida hamma pul yig'ayotgan ekan, men ham bermasam bo'lmaydi deb berishingiz mumkin. Yaqa-yaqa masalan yordam yig'ilayotgan ekan, ozgina beringlar desa, o'ziga qo'yib bersa bergisi yo'q, lekin birovlarning oldida bo'lganligi uchun bergan bo'lsa, bu bergani o'tmaydi. Alloh taolo unga savob bermaydi, moldan ayrilgani qoladi. Lekin dunyoda shu odamlar ha beribdi degan bir gap uchun bo'lgan bo'lsa, dunyodagi uni foydasi shu bo'ladi xolos, lekin oxiratda hech narsa olmaydi u. Endi ikkinchi ibodat paytida ham nimaga sabrga muhtoj. Wa hiya alla yaghfal anillahi ta'ala fi asna'il ibada. Ibodat asnosida Allohdan g'afil bo'lib qolmaslik. Haqiqatda namozgohida Allohu akbar deb boshlaysiz. Ketdi namozda salom berganingizda nima o'qidingiz? Gohida inson bilmay qoladi. Demak sabrga muhtoj ekan inson ibodatga kirgandan boshlab to salom berguncha nima deyapsiz? Allohni oldida turganingizni masalan unutmasdan tura bilish uchun ham sabr kerak bunga. Va la yatakasal an tahqiqil adab va sunnat, masalan odob sunnatlarni bajarish kimdir shu yalqovlik qilib qilgisi kelmaydi. Masalan, bomdodda uzun sura o'qish. Uzunroq sura o'qish sunnatmi? Sunnat. Kimdir turatda bomdodda Alloh akbar deydi, qul huvallohu ahad bilan inna atoyna o'qiydi, keyin qaytadan yotadi. Xo'p, sunnatga amal qilish uchun namoz bomdod farzni bajardim desa bajardi, bajarmadi emas. Lekin hozir sunnat nima edi? Zam sura o'qiganda bomdodda uzunroq zam sura o'qish masalan. Shu inna atoyna kalkavsar bilan qul huvallohu zam sura qilsa yotsa, mana bu sunnatni ado qilishga bo'lgan sabr. Ibodat asnosida sunnatni ado to'liq ado qilish uchun ham sabr kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qancha o'qirdilar? 60 oyatdan 100 oyatgacha o'qirdilar. Bomdodda 60 oyatdan 100 oyatgacha bo'ladigan bir suralarni zam sura qilish sunnat deyiladi. Mana bunga ham sabr kerak amal qilish uchun. Yoki juma kunlari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima o'qiganlar bomdodda? Sajda surasi bilan inson surasini. Xo'p, odatdagi boshqa suralarga qaraganda, zam suralarga qaraganda uzunroq o'qiladi. O'sha sunnatga amal qilaman desangiz ham sabr kerak. Demak, bu ibodat asnosida bo'ladigan nima? Sabrga muhtoj bo'linadigan holatlar. Fa yulazimus sabr an dawa'il futur ila al-faroh min al-amal. Demak, to'sh va ibodatdan qilib bo'lguncha sabrga muhtoj bo'ladi inson. Uchinchi holati, endi amalni qilib bo'lgandan keyin ham sabrga muhtojmiz. Amalni qilib bo'lgandan keyin, nima sabr desangiz, bu eng og'iri. Amaldan oldin niyat to'g'irlab olish kerak, unga sabr kerak. Amal asnosida xayolingiz ketib qolmasligi, sunnatlarni to'liq bajarishga bo'lgan sabr kerak. Xo'p, endi amal bitdi. Desak, go'yoki amalni bajarib bo'ldik, bu o'sha amalga nisbatan bo'ldi deb o'ylaymiz. Yo'q, amaldan keyin ham sabr kerak. U sabr nima desa, wa hiya sabru an ifshaihi. Uni oshkor qilmaslik uchun ham sabr kerak. Bitta odamlar gapirib qolsa, hajga borib, hojilarni boshqalarni gapirsa, biz ham shu kechalar bilan haromda hech mehmonxonaga qaytmadik. Ertalabgacha shu bomda to'qib keyin qaytardik. Borardik-da ovqatlanib yana qaytib haromga kelardik deb ketadi, keyin gapirib ketib qoladi. Buni yashirish kerak. Inson qilgan amalingizni xolis Alloh uchun qildingizmi? Inson gunohini qanday yashiradi? Ya'ni bironta odam bilishini xohlamaydimi? Demak, yaxshiligini ham xuddi shunday birov bilishini xohlamaslik bu ixlosda alomati. Bunga esa sabr kerak. Unga ham sabr kerak bo'ladi. Demak, oshkor qilib yormaslik uchun sabr kerak. Va tazahur bihi li ajli riyo va sum'a. Ya'ni erta kuni riyo xo'ja ko'rsin, xo'ja eshitsin uchun odamlarni oldida bir aytishdan o'zini tiya bilish kerak, sabr qila bilish kerak. Va an kulli ma yubtilu amalahu. Yana nimadan sabr qiladi? Amalini botil qilib yuboradigan narsalardan inson sabr qila bilish kerak, amal qilib bo'lgandan keyin.
Mesela diyepti, فَمَنْ لَمْ يَصْبِرْ بَعْدَ الصَّدَقَةِ يَعْنِ الْمَنِّ وَالْأَذَى اَبْطَلَهَا. Kim roge sadaka bir seyu, sadaka ortadan minnet kılıçtan, sadaka kılıngan şahske azar bir işten özü sabır kımasa, özünü tiyamasa, kıgın amalını yok kıvaradı, batıl kıvaradı. Sadaka kılıp, özü bizler bu mesek, ya bize yardımlaşıp durmasak, kuningi görmegen bulardın, başka deyip kayta kayta minnet kılıyorsa, ya ki başka kılıyorsa, o hakeza azar birse, sadaka alıbıçıge, bana bu kıgın amalını batıl kıvaradı. Demek ki şunların hamması amaldan keyin buladı kendime sabır. Hop, ikinci kısım, bu nimanın ikinci kısmı, insanın havai nafsiga xilof bo'ladigan narsalarning ikincisi ma'siyat. Ko'p ma'siyat turlarini inson tabiatida o'sha narsani xohlaydi. Demak, shu narsani qilmaslik, ya'ni xohlab turibdi. Biroq haqida gap ketyapti, siz ham nimadir, ha shunaqami deb turib g'ibat qilib aytvormoqchisiz. Shu narsani xohlab turibdi, lekin sabr kerak bu narsa tiyish uchun. Bunga banda juda ham muhtoj. Ya gunohdan sabr qilishga. Summa in kana al-fi'lu mimma yatayassar fi'luhu kama 'asi al-lisan min al-ghibati wal-kadhibi wal-mira wa nahbihi kana as-sabru 'alayhi athqal diyapt. Ya'ni gunoh bo'lgan ish qanchalik oson bo'lsa, sabr qilish shuncha qiyin bo'ladi. Ya'ni masalan deyapti, til bilan qilinadigan gunohlar, g'ibat qilish, yolg'on gapirish, birov bilan tortishish, nizo, nohaq tortishish va hokazo. Va nahbihi, nahbihi nima kiradi? Masalan, inson o'zini gap orasida maqtab ketishi, xoh ochiq maqtab ketsin, xoh ishora qilib ketsin o'zini maqtashga, masalan, ishora qilib ketish bo'lsin. Mana bular yoki o'tib ketgan kishilarni yomonlash, ya bular o'zi to'g'ri qilmagan, o'tib ketganlar haqida gapirib, unday qilish kerak edi, bunday qilish kerak edi, masalan, birovlarni o'tib ketgandan keyin ular haqida gapirish, ayblarini aytish, ochish va hokazo. Mana bular mashaqqat talab qilmaydi-da. Bu gunoh mashaqqat talab qilmaydi. Tilni harakatidan kelib chiqadigan gunohlar. Qancha oson bo'lsa, undan inson o'zini tiyish shuncha qiyin bo'ladi. Unga sabr qilish qiyin bo'ladi. Haqiqatda majlislarda qarang, kamdan kam, ya'ni g'ibatdan xoli bo'lgan majlisni kamdan kam topasiz. Hatto bir majlisda "Bu g'ibat qilmaylik, bo'lmaydi" desa, ba'zida aytarmish, "Unda nima gaplashamiz?" dermiş. Gaplashadigan gap yo'qdek, ya'ni birov haqida illoki yomonlab boshqa qilib gaplashishdan boshqa gap yo'qdek, nima gaplashamiz birov haqida gaplashmasak, birovni yomonlash g'ibat bo'lib qolsa deb. Fataral insana idza labisa hariran istunkira zalik. Ba'zilarni ko'rasiz, agar bir ipak kiyim kiyib olgan bo'lsa, hamma munkar sanaydi. Erkak bo'lib turib ipak kiyib olibdi, deb uni munkar sanaydi. Va yagtabu aksara naharihi. Lekin kim bo'yi g'ibat qiladi, falo istunkir zalik, lekin hech kim faloncha g'ibat qilyapti, deb uni munkar sanamaydi. Nimaga desa, chunki o'rganib qolgan. Ya'ni oson bo'lganligi uchun va ko'p uchraganligi uchun hech narsaga o'xshatmaydi. Biroq bir ipak kiysa, ipak kiyib olibdi yoki kunduz kuni masalan Roza oyida kunduz kuni nimadir yeb yurganini ko'rgan bo'lsa, falonchi kunduz kuni ham yeb yurgan ekan, deb turib bu xunuk, jirkan katta bir gunoh qilyapti deb sanaladi-yu. Lekin g'ibat qilishlar bu narsa Alloh saqlasin ko'pchilik orasida tarqab ketganligi uchun oddiy narsa sanalib qolgan. Qomal lam yamlik lisanahu fil muhavarat. Endi kim majlislarda o'zaro gaplashishlarda o'zining tilini tiyolmaydimi? Sabr qila olmaydimi g'ibatdan tilini tiyishga? Lam yunjihi illa al-uzla. Bo'ldi, uzlat uni nima qutqaradi? Faqat odamlardan chetlanish. Bo'ldi, uzlatda bo'lsin. Odamlarga qo'shilsangiz, majlislarda bo'lsangiz, gapirib qo'yapsizmi? Hech bo'lmaganda g'ibat qilayotgan odamni qaytara olmasdan sukut qilib, o'shanga rozi bo'lyapsizmi? Qaytara olmayapsizmi? Unda nima qiling? Chetlaning. Bo'ldi, bormang. Falon jo'ralarning yig'ilishi va choyxonada gap bor ekan, etta-etta masalan chaqirgan ekan bir o'tiraylik, bir deb boryapsiz, lekin bilasiz, o'sha o'tirsangiz kimdir g'ibat qilasiz, doim g'ibat bo'ladi. Nasihat qilsangiz yo olmaydi, yo nasihat qilishdan uyalasiz, mana shunaqa holatligini bilsangiz, eng yaxshisi aralashmang. Bo'ldi, chetda bo'ling, salomat bo'lgan afzalroq. Chunki inson o'zini chetga olishga sabr qilishi osonroq, odamlarga aralashib, majlisda birga bo'lib, yo shunda men tilimni tiyaman, shunga sabr qilaman deyishdan ko'ra, undan ko'ra chetlanib qo'ygan osonroq bo'ladi. Unga sabr qilish osonroq bo'ladi. Uchinchi qismi, insonning havoi nafsiga muvofiq bo'lmagan ishlarning uchinchi qismi, insonni o'zini ixtiyorida bo'lmagan ishlar. Masalan, musibat. Alloh musibat bergan paytda ham sabrga muhtojmiz. Masalan, o'zini yaqinlari vafot etsa, eng yaqin insonlari kimdir vafot etsa, moli halokatga uchrasa, talofatga uchrasa, va amal ayni, masalan, kimdir ko'zi ko'r bo'lib qolsa, va zavali sihha, sog'ligidan ayrilib qolsa, va sairu anva'il bala. Va undan boshqa har xil masalan sinovlar berilgan bo'lsa, fasabru ala zalika min a'lal maqomat. Mana bunga sabr qila bilish eng oliy maqom hisoblanadi, li anna sanadahu al-yaqin.
Chunki buni sanadi, ya'ni tayanadigan narsasi undagi ishonch. Ya'ni o'sha ishonch bilan, qadarga bo'lgan ishonchi bilan bu narsani yenga oladi. Sabr qila oladi. Vaqat qala sallallohu alayhi va sallam man yuridillahu bihi khayran yusib minhu. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, Alloh taolo kimga bir yaxshilikni istasa, albatta unga musibat beradi. Demak, musibat berish Alloh taolo kimgadir musibat bergan bo'lsa, yaxshi ko'rgan bandasiga beradi. Chunki shu dunyodagi musibatlar uni gunohlariga kafarat bo'ladi. Va qaribu min hadzal qismi sabru ala adan nas. Endi mana shu 3-chi qismga yaqinroq odamlardan kelgan azorlarga ham sabr qila bilish. Kalladi yu'za bi qawlin aw fi'lin aw jinayatin ala nafsi aw mali. Masalan, kimdir siz haqingizda bir tuhmat qildi, siz haqingizda gapirdi, g'ibat qildi va hokazo. Sizga yetib keldi. 5 daqiqa gapirgan bo'lsa, ba'zilar 1 soat radda berib chiqadi o'shanga. 5 daqiqa gapirganiga men ham ko'rsataman deydi-da, unga ham sabr kerak. Xo'p, to'g'ri, sizni nohaq gapirdi. Endi siz uni bor narsasini endi men ham aybini ochib chiqaman deb chiqsangiz, shu sabr qilsangiz afzal. Aslida sizni yo'q narsani gapirdi, mayli. Biz aytuvdik, boshqa darslarda aytdik-ku, Muhtazamin Hajr Qosim o'tgan darslarda keldi. Hali ham hamd qiling, sizda bor narsani aytmayapti, yo'q narsani aytibdi. Odamlar o'zi biladi, bor uni tuhmatchi ekanligini biladi. Unga endi masalan raddiya berib, yana qaytadan nima qilish hojati yo'q. Demak, bu narsaga ham sabr kerak. Odamlar tomonidan sizga bir so'z aytilsa, yoki nimadir ish qilindi, nojo'ya ish qilindi, yoki joningizga, molingizga bir jinoyat qilindi va hokazo. O'sha paytda odamlardan keladigan azorga sabr qila bilish ham bu ham sabr deyiladi. Va sabru ala zalika yakunu bi tarkil mukofaat. Bu narsaga sabr qilish nima bilan bo'ladi desa, o'sha javob qaytarishdan o'zini tiyib sabr qila bilish. Ko'pchilik yo'q, qo'yib bersang boshqa chiqib ketadi-da deydi. Boshlaydi, keyin yo'g'i ochilib ketadi. Hozir qo'yib bersang boshqa chiqib ketadi. Bugun ikkita gap aytadi, ertaga kuni qo'ysang umuman nima qiladi deb o'ziga o'sha yo'ldan yo'l ochib oladi-da, keyin yo'g'i ketadi. Masalan, radd berish, boshqa qilish. Inson mana bu narsalarni hammasiga sabr qilish kerak bo'ladi. Was-sabru ala adan nas min a'lil maratib. Odamlardan keladigan azorga sabr qilish bu o'ta oliy, yuqori martaba. Alloh taolo aytadiki va in tasbiru va tattaqu fa inna zalika min azmil umur. Agar sabr qilib taqvo qilsangiz, albatta mana bu qat'iyat talab ishlardan. Boshqa bir oyatda va laqad na'lam annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Albatta biz bilamiz, ular aytayotgan narsadan sizni qalbingiz siqilishini bilamiz, deyapti Alloh taolo payg'ambari sallallohu alayhi vasallamga. Va la in sabartum lahu khayrul lisabirin. Agar sabr qilsanglar, sabr qiluvchilar uchun mana shu narsa yaxshi deyilyapti. Hadisda rivoyat qilinishicha sabr 3 xil bo'ladi deyilgan. Musibatga bo'lgan sabr, to'at ibodatga bo'lgan sabr va ma'siyatga bo'lgan sabr. Kim musibatga sabr qilsa, hatta yaruddaha bi husni azaiha, ya'ni va uni chiroyli qanoat bilan qaytarib unga bardosh qilsa, kataballohu lahu 300 daraja. Alloh taolo uni nomai amaliga 300 daraja bitib qo'yadi. Ma bayna darajati ila daraja kama bayna as-samai wal ard. Har bir darajani orasidagi masofa xuddi osmon bilan yerdek. Va man sabara ala at-ta'a, endi kim to'at ibodatga sabr qilsa, unga nomai amaliga 600 daraja yoziladi. Har bir daraja bilan keyingi darajani orasidagi masofa yer chegarasi bilan arsh nihoyasichalik bo'ladi. Endi kim ma'siyatga sabr qilsa, Alloh taolo unga 900 daraja yozadi. Bir daraja bilan keyingi darajani orasidagi farq yer chegarasi bilan arsh nihoyasini orasiga 2 barobarga to'g'ri keladi, deyapti. Lekin bu hadis zaif hadis deyishgan ulamolar. Xo'p, endi sabrning fazilati haqida kelgan ayrim hadislarini keltiradi muallif. Shulardan biri Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadis. Oysha radhiyallohu anha aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ma min musibatin tusibul muslima illa kaffarallohu azza va jalla biha anhu hatta shawkat yushakuha." Ya'ni musulmonga biron bir musibat yetmasin, Alloh taolo u sababli, u tufayli uni gunohini kafarat qiladi. Hatto tanasiga sanchilgan tikon sababli ham. Ya'ni hadisda musulmonga biron bir musibat yetmasin, albatta o'sha musibat sababli uni gunoh kafarat qilinadi, deyapti. Hatto oyog'iga kirgan tikon ham bu musibat, mana shu sababli va inson og'riydi tanasi va hokazo, shu sababli Alloh taolo gunohini kafarat qiladi, deyapti. Boshqa bir hadisda ma yusibul muslima min wasabin wala nasabin wala hammin wala hazanin wala adan wala gham hatta shawka yushakuha illa kaffarallahu biha khatayahu. Ya'ni musulmonga biron bir xorg'inlikmi, bemorlikmi, tashvishmi, qayg'umi, azormi, g'ammi yetsa, hatto tikan kirsa ham Alloh taolo bu tufayli uning xatolarini o'chiradi, deyilgan. Yana boshqa bir hadisda la yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi jasadihi wa fi malihi wa fi waladihi hatta yalqa Alloh wa ma alayhi khati'a. Ya'ni mu'min kishi va mu'mina ayolning
nafsi, farzandi va moliga musibat yetib turadi, hattoki ular gunohlari qolmagan holda Alloh taologa yo'liqishadi. Demak, insonni xoh o'ziga yetayotgan, xoh bola chaqasiga, xoh moliga yetayotgan musibatlar bu insonni gunohiga kafarat bo'lishi aytilyapti. Shu darajada qancha musibat ko'p bo'lsa, Alloh taologa shu xatosiz yo'liqishiga sabab bo'ladi bu musibatlar deyapti. Boshqa bir hadisda Sa'd ibn Abi Waqqos rivoyat qilgan hadisda aytadilarki, "Qultu ya Rasululloh, ayyun nasa ashaddu bala'an?" Ya Rasululloh, odamlarni eng qattiq baloga, musibatga mubtalo bo'lgani kim? Qolil anbiya, thumma solihun. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam javob berib, payg'ambarlar, undan keyin solihlar dedilar. Thumma al-amtharu minan nas. Undan keyin o'shalarga yaqin bo'lgan darajadagi kishilar. Yubtala al-abdu ala hasabi dinihi. Bandaga o'zini diniga yarasha sinov keladi. Fa in kana fi dinihi salaba zida fi bala'ihi. Agar dinida mustahkam bo'lsa, uning sinovi, uning musibatlari yana ham ziyoda bo'ladi. Va in kana fi dinihi riqqatun, agar dinida zaiflik bo'lsa, xuffifa anhu, Alloh taolo unga musibatni ham yengilroq yuboradi. Va ma yazarul bala'u bil 'abdi hatta yamshi 'ala al-ardi wa laysa 'alayhi khati'a. Bandani boshiga musibatlar tushishda davom etaveradi. Nihoyat yer yuzida biron bir xatosiz yuradigan holatga keladi. Ya'ni biron bir xatosi qolmagan, gunohi qolmagan holatda yuradigan holatda bo'lguncha unga musibatlar yog'ilaveradi, deyapti. Imom Termiziy rivoyat qilgan. Ruvina an-nabiy sallallohu alayhi vasallam annahu qol, qala Allohu ta'ala idza wajjahtu ila 'abdi min 'ibadi musibatan fi badanihi aw malihi aw waladi, thumma istaqbala dhalika bi sabrin jamil, istahyaytu minhu yawma al-qiyamah ansiba lahu mizana wa anshura lahu diwana. Yana bir rivoyatda Alloh taolo hadis qudsiyda aytadiki, agar men bandamga yo tanasi, yo moli, yo farzandiga bir musibat yuborsam u va buni chiroyli bir sabr bilan qarshi olsa, qiyomat kuni uning amallarini o'lchash uchun tarozu tikishdan yoki uning devonini ochishdan hayo qilaman degan ekan deyilgan, lekin bu hadis zaif hadis. Buni yuqoridagi hadislarning o'zi, sahih hadislarning o'zi kifoya bu mavzuda. Shu bilan kifoyalanamiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ibn al-Jawzi aytgan ekanlarki, avval talbisi iblis ala an-nas sadduhum an al-ilm. Shaytonni, iblisni odamlarga qiladigan eng birinchi nayrangi ularni ilmdan to'sish. Nimaga? Li anna al-ilma nur, chunki ilm bu nur. Fa idza atfa'a masabihahum khabatahum fi adh-dhulami kayfa sha. Chunki mana shu chiroqni ularni o'chirsa, shu nur qo'llarida bo'lmasa, zulumatda xohlagandek adashtiradi keyin. Qorong'ilikda zulumatda xohlagandek adashtiradi degan ekanlar.